Assalomu do'stlarim, hech kim javob bor ekan-da, javobga razmerini kiritadigan bo'lsanglar, xamirni xuddi o'sha razmerda tep tekis qilib beramushda. Yana aytmaganiga menda hech kim pichinni, nafaqat pichinni, balki yong'oqligacha maydalab tashamushda. Bu biz g'atinda buni sinab ko'rishki g'at. Deb turib, xuddi shunday hech kim javobdan chin bozor do'konimizdan topdim qarindoshlar. Bir chiroyli upakovkada bo'lar ekan, podarkka kirasa zo'r narsa ekan. Man kichkinagina javob bo'lsa kerak deb o'ylagandim, qarasam o'qlovga o'xshagan katta narsa chiqdi-yu. Mana o'sha bizning millimetrga, santimetrga qilib beradigan narsamiz, o'zi ham to'rt xil razmerda qilib beradi xamirni. Albatta, endi narsani u biz g'atini sinab ko'ramiz deb qo'ydim-ku, endi sinab ko'ramiz-da. Birinchi bo'lib eng katta razmeri, ya'ni 10 mm'ligida xamirni qorish boshladim qarindoshlar. Uzr, qarindoshlar, xamirni qorish emas, men yoyishni boshlagandim. Xamirni uyoq tarafdan yaxshilab yoydim. Uyoq tarafiga o'g'irib ham yaxshilab yoydim. Qarasam tayyor bo'lganga o'xshadi. Shunday olib endi solishtirib ko'ramiz deb. Ana janavar 10 mm'lik kalsosini yechib oldim-ku. Mana qarindoshlar, endi solishtirib ko'ramiz deb. Bunday qarasam ozgina qalinroq ko'ringandek bo'ldi-de. Shuning uchun eng ingichkasi va eng kichkinasi bo'lgan 2 mm'ligini olib, shunday ishga qilib qurib 2 mm'lik xamirimizni yoyishni boshladim qarindoshlar, lekin bitta de rezultat sezilishi boshladi. Mana videoda ham ko'rishingiz mumkin. Mana bir necha soniyalarda xamirimizni bu jonivarimiz plyoski qilib berdi de. Qani endi buni rostdan 2 mm bo'ptimi yoki yo'qmi deb sirasi yechib oldim mana bu jonivarni. Solishtiramiz endi qarindoshlar, qani bismillah rahmon rahim, mani uyaltirmasin deb shunday qarasam rostdan ham ingichka 2 mm'lik qilib berdi qarindoshlar. Demak, rostdan ham aytgan santimetriga qilib berar ekan. Jonivar narxi 85 ming so'm edi, hozir kitkada 45 ming so'mga sotib olsanglar bo'ladi.